O'zbekiston Respublikasi Prezidentining aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy yordam sifatini yanada yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda 2021-2022 yillar davomida tuman shahar tibbiyot birlashmalari tarkibida 35 ta tumanlararo qo'shma shikastlanishlar va o'tkir qon tomir kasalliklari markazlari tashkil etish vazifasi qo'yilgan edi. Bunga ko'ra Farg'ona viloyatida 3 ta shunday markaz tashkil etilishi belgilangan. Birinchisi viloyatning Qo'qon shahrida faoliyatini boshlagan bo'lsa, navbatdagisi Yozyovon tumanida bunyod etildi. Yozyovon tumanida tumanlar aro qo'shma shikastlanishlar va o'tkir qon tomir kasalliklari markazi qurib bitkazilib foydalanishga topshirildi. Uning ochilish marosimida so'zga chiqqanlar mazkur obyekt inson qadri uchun shiori ostida amalga oshirilayotgan islohotlarning tumandagi yana bir natijasi ekanligini ta'kidlashdi. Bemorlarga o'z vaqtida, ya'ni 6 soat dedi tibbiyotda, hayotiy muhim a'zolari izdan chiqqanda zudlik bilan o'shalarni tiklash uchun yordam ko'rsatish uchun bu markazda barcha shart-sharoitlar yetarli. Raqamli rentgen deymizmi, kompyuterli tomograf deymizmi, mana video bronxoskop, video gastroskoplar, reanimatsiyalar, nafas hamda narkoz apparatlari, defibrillyatorlar bilan ta'minlangan. Bundan hammasini provod natijasi shu bo'ladiki, mana shu shoshilish va kechiktirib bo'lmaydigan tibbiy yordamni sifatini yanada oshirishga qaratilgan. 8 oy davomida qurib bitkazilgan markazning qurilish ishlari uchun 7.5 milliard so'm mablag' sarflandi. Jihozlash uchun esa 1.8 million dollar miqdorida mablag' yo'naltirilib, 27 turdagi tibbiy jihozlar, shu jumladan qiymati 2.5 milliard so'm bo'lgan multispiral kompyuter tomografiyasi, 2.2 milliard so'm qiymatidagi rentgen diagnostika apparati, 2 milliard so'mlik gemodializ apparati keltirilib o'rnatildi. Markaz 50 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirda bu yerda oliy toifaga ega 32 nafar shifokor, 210 nafar o'rta tibbiyot xodimi, 96 nafar kichik tibbiyot xodimlari faoliyat ko'rsatmoqda. Jami 786 900 nafar aholiga xizmat qiladi. Qo'shtepa, Quva, Toshloq tumanlarga xizmat ko'rsatish bilan bir qatorda Andijon viloyatining Bo'ston va Ulug'nor tumanlarini chegaradosh bo'lganligi uchun shu tuman aholisiga bevosita tibbiy xizmat ko'rsatiladi. Markazda bemorlarga zamonaviy tibbiy uskunalardan foydalanib yuqori texnologik operatsiyalar, yurak-qon tomirlarga stent qo'yish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Kompyuter tomograf va rentgen apparati yordamida bemorlarga shoshilinch ravishda tashxis qo'yish, o'z vaqtida yuqori malakali shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish amalga oshiriladi.